Почти bitta mashinani puli. Kreslo massajyorlarni ichida Rolls-Royce hisoblanadigan yangi 2026 modelini sizlarga ko'rsatamiz. Голосовой assistentli bo'ladi. Нулевой gravitatsiya funksiyasiga ega. Bu капсульный formatda qilingan bo'ladi. Yotib olsangiz, ichiga sizni quchoqlab oladi. Bo'yindan tortib, oyog'ingizni uchigacha massajni qiladi. 5 xil tezlikda va 5 xil qattiqlik darajasida контроль qila olasiz. Bu massajyorimiz bitta emas, ikkita relsli bo'ladi. Skaner funksiyali, 4D massaj funksiyasiga ega bo'ladi, eng oxirgi поколения si. Беспроводной зарядка funksiyalarigacha ega bo'ladi. Asosiy hamma funksiyalari главный panelga chiqarib qo'yilgan. Ishlatilgan materiallar juda sifatli bo'ladi. Bu massaj olayotganingizda komfort hissini yanada oshirib beradi. Боковой panelida o'zini ikkita kolonkasi bor. Ulab olib bemalol muzikalarni eshitaverasiz. Shuncha gapirib, narxini aytmasa uyat bo'ladi. 2950 dollarga shu massajyorimizni xarid qilishingiz mumkin. Mahsulot yoqqan bo'lsa, niyat qilgan bo'lsangiz, bitta laykni bosib qo'yasiz. To'liq ma'lumot uchun pastki kontaktlarga aloqaga chiqaverasiz.